Mana bu daraxtni chopib olsam, yana qancha daraxt kerak? Shu daraxt chopish ham jonga tegdi. Hop, 12 ta, yana 10 ta chopsam yetarkan. Vah, quyosh yomon qizdiryapti-yu. Mayli. Hop, 16 ta, yana 4 dona kerak. Oxirgisi, vo, mana. Bo'ldi. Endi hop, 20 ta, yaxshi. Endi bugungi ziyofatga yetadi. Mayli, endi qishloqga qaytsak ham bo'laveradi. Hop, barchaga salom, obunachilar, tuyimsizlar, yaxshimisizlar? Sizlar meni man Niko jigarlar, yangi video roligimizga xush kelibsizlar. Bolalar, men yana bir bor qishloq hayoti 13-qishloqdaman. Uyimga nima qildi? Palakat. Mayli, obunachilar, yegana bir nimalar olib kelinglar, men videoni boshladim. Uyimga nima qildi? Shaxs o'tiribdi. Juda qiziq. Oy, shaxs! Nima bo'ldi mani uyimga? Ha, nima? Ma uyimga nima bo'ldi? Короче, mana o'tiruvdim man telefon ko'rib. Voy. Kutilmaganda badabom bo'ldida, man Voy, pechkangiz yonib yonib ketdi. ketyapti. Tut tut. Mana pechkangiz portlab ketdi. Bilmayman, ichiga nima tiquvdingiz. Qishga tashqariga yoqib nima kerak? Buni qarang, man portlab ketdi pechkangiz. Bilmayman, ichida nima tiquvdingiz. Nima Nima tiqib bor ekan? ketuvdingiz? Yo'q, hech Bilmayman, narsa hech nima yo'q tiqmadim pechkangiz man. ichiga. Вообще portlab ketdi. Keyin chiqib qarab o'tiribman, man sizni kutib. Voy. Voy, nima qilsak bo'ladi endi buni? Mayli, sizda bir nimalar yo'qmi? Qayta qurish Bor, kerak. bor, mana bir pastga qurib tashlasak bo'ladi. Кирка Keyin bering keyin menga. Кирка mi? Voy, voy, voy. Voy, voy, voy. To'xtang, to'xtang. Kalla tishlar, kalla tishlab ketdi hozir. Ish qilib Hoppa. sandig'im Ha, mana. turibdimikin? Voy, sandig'imda hech narsa yo'q. Sandig'ingizdan man oluvdim кирка ngizni. Keyin mana qarang-da, mana qarang, man tushunmaman, kim qurdi mana buni, tushunmadim. Nima? Voy, Nima bo'ldi bu yoqda? qayoqdan kelib Nima? qoldi bu? Siz qurgansiz, to'g'rimi? Man allamayman. So'roq. Siz man allolmaysiz. Ha? Siz shularni Nima? qurgansiz, to'g'rimi? Yo'q, men qurganim yo'qman. Ertalab turib, o'rnimdan turib, yuz qo'limni yuvib, сразу o'rmonga ketavdim. Bu yer qayerdan Ertalab keldi? yo'q edi, Hozirgina to'g'rimi? yo'q edi. Tushunmadim. Man ham o'zi hozir uyg'ondim man. Bilasiz, kecha kechgacha o'yin o'ynadik. Mayli, yuring, buni keyinroq qilarmiz. To'xta, mana. Uyimni Кирка yordam mana, berib oling. oling. Oling, mana o'zim qurishing Oy. mana. Кирка. Ey, man Oy. вообще. Hop, man bilan olib buzamiz. Buzamiz. Xo'p. Tuproq olib keling, tuproq olib keling, kumush kerak man ba'da. Tuproq? Kumush kerak. Ha, aha. Xo'p, ozgina burchakroqdan olsak bo'ladi. Так, mana. Eh, hali ancha ko'p kerak ekan boru. Obunachilar, juda shubhali ko'rinyapti. Shaxs o'zidan o'zi bir uyimi buzilgan holatda. Anu nima edi, bilmadim. Qiziq, qiziq. Mayli, hozir do'ndiramiz. Shaxs. Bola, shaxs qani? Ko'rmadinglarmi? Shaxs. Mayli. Yerni yopib turaveray. Kelib qolar. Hop, mana. Hop, yaxshi. Voy, bitta yetmay qoldi. Mayli, buni ham. O, shaxs. Ha, mana kondan ana olib kelyapman. Bittalar. Aha. Hop, Yaxshi. pechkangiz qani? Ha, pechkangiz mana ekan. Bu pechkangizni ustaga bering, tushundingizmi? Ishlatmang bu pechkani, portlab ketdi pechkangiz. Ha, bo'ldi, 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 bo'ldi. Hop, Uyim mana o'zi shunday. shunaqamidi? Bo'ldi. Shunaqa edi uyingiz. Shuta nimadir kam. Anavi ekan, manaqdagi anavi nima edi? Nima Tepada deyiladi? beton ham To'siq ekan. yo'q. Beton olib kelish kerak. Ha, to'xtang. Beton Ha. kerak emas. To'g'rilasa bo'ladi, faqat sal xunuk ko'rinib qoladi, endi shukur qilasiz boriga. Mayli, Hozir mayli, mana mayli. Bo'ling bunday tez qilib tez. chiqsam ekan. Hozir man. Oy, o'zi bu qachon portladi man pechka? Voy. Nima? Pechka Mana. qachon portladi? Ha? Pechka man kelishingizdan bir adashmasam 15 minutcha oldin portlab ketdi, bilmadim. O'ziga o'zi Voy. portlab yubordi, o'zim ham qo'rqib ketdim. Mayli. A, Hukumat aytmoqchi. Hamma joyga sachrab ketdi. Shag'iz. Anavi mer oylikni qachon berar ekan? Va gapirmay, mer вообще oylikni bermayapti-da. Manga bir haftadan beri cho'zib yuribdi. Yo'g'i, manga Mayli, ha, kecha ertaga lekin beraman telefon degandi. Yuring. Qo'ydim. Telefon Nima qo'ydim, bu? telefon. O, Telefon qo'ydim. Hamma uchun ishlata. Shaharga aloqa. Aha, 9-1. Yo. Mayli, mayli, mayli. Mayli. Man merni oldiga kirib chiqay, shundoq. Mayli, mayli. Mer, Oho, nima? shu yerdamisiz? Ha, nimaga? Ha, gapim bor edi, kiraveraymi? Ha, bo'pti. Oh. Yaxshimisiz? Ha, yaxshi. San ham oylik so'raysanmi? Ha, ertaga beraman deb 5 oydan beri cho'zib yuribsiz. Qanaqa 5 oy, endi 3 kunu? Ha, nima bo'lsa hamda, xullas, oyligim qani? Включатель buzilibdi. Включатель вообще ishlamayapti. Qarang, pastga tushish qiyin bo'lyapti. Ana, ko'rdingizmi? Qishloqda ham elektrik bor ekan. Bunga ham oylik berish kerak. Qani biz oylik? Вообще. Ha, hozir pul yo'q. Ko'ryapsan gaz svetda O'tgan ahvolni. safar men sizga kompyuteringizni o'xshatib beruvdim, uni ham pulini bermasdingiz. Ma'qul bu, e? Pulni bering, seyfingizda bor pul yo'q. Ey, jim tursan. Kimsan o'zi sen? E? E, tanimasligi. A, mer, man 2 yildan beri mana shu yoqqa yashasamman. Tanimaysizmi? Men shaxsman. Ha, shaxs. Sanmiding? Ha, mayli. To'xtab tur. Ey, mer, xullas, kim bo'lsa ham oylikni bering, bo'ling tez. Yoqmayapsiz вообще. Ey, oylikni bilmadim. Mayli, 2 soatda qilib beraman. Va 2 soatda bo'lmasa qarang, aytib qo'y. Ha, aniq. Ha, bo'pti, bo'pti, ketdik, shaxs. Включатель o'zi aniq ishlamayaptimi? Ishlamayapti, mana tushmayapti pastga, ko'ryapsizmi? Tushishi kerak o'zi. E, ha. Ey, shkafga tegma. Narsa bo'lmish. Ey, mayli, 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 mayli. Fedam yo'q ekan ishdimi? Aha. Ey, shaxs, aytmoqchi. Kelingchi bu yoqqa. Hop, To'xtang, man yomon g'alati bo'lyapman-da, balki man faqat tushish xatomi deyapman-da. Tushaylikchi, bitta tushib ko'ramiz. To'xtang, Давай. Зажигалка olaylik. Qorong'i bo'lib ketsa kerak bo'lar. Aha. Mana bu yerdagi кирка qani? Man. Siz buzasizmi Mayli, yo tushaylikchi. man buzaymi? Buzing, men Hop. tashlab kelgan. Voy. Buzaymi? Cho'tang, to'xtang, bu o'zidan o'zi Qo'ying, paydo bo'lib nima qo'ygani g'alati emas. Bilmadim, bu buzish uchun aytilgan, chunki bag'da chuqurga qarab ketganda кирка qo'yilgan, tushunyapsizmi? Bu degani pastga qarab дальше buz degani. Aha. Balkim bironta portal ochiladi. Ha, To'xtang, ko'ringchi. Birorta, hop. Tayyormisiz? Tayyorman, tayyor. Qani, voy! Voy! Chiqing, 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 chiqing. Voy, voy, qoch, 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 qoch. To'xtang. Lekin to'xtang, man bekorga baqqa зажигалка ni qo'ymagan, portlatish kerak deyman-da. Portlatish? Yo'q. Ey, mer, bilasizmi bizni nima qilishini? Qiladi. To'xtang, bo'lmasa, hech bo'lmasa anavilarni olaylik. TNTlarni sotamiz. U mer baribir ham pul bermaydi oylik. Biza pul kerak TNTni bizga. kimga sotasiz? U noqonuniy. Voy. Mayli bo'lmasam. Yo'q, yo'q. Oling. Kerak bu Voy, TNTlar. voy, ko'pligini Chunki kim qarang, qo'ygan men ey bunchani? Savol, qanday chiqamiz tepaga? Mana buzamiz. Mana, chunki mer bizaga anavi pul bermayapti-yu. Sotib pul qilamiz. Merga ko'rsatmang, mer olib qo'yib baribir ham pullaydi u. Bilasiz-ku. Bo'ldi, chiqing tezroq. Bunaqa iflos odam. Tanishingiz yo'qmi sizni bunaqa TNTlarni oladigan? Tanishim yo'q, lekin topsak bo'ladi anavi internetlarga qo'yib. Mayli, telefon qiling. Xo'p, bularni hozircha mana bu yerga qo'yib turgan yaxshi. Mer ko'rib qolmaydimi, mayli. Yo'q, ey, mer nimani ko'radi o'zi? Ey, ishoning, Zo'rg'a qiladi. bir haftadan beri tinimsiz o'yin o'ynayotibdi boru. Bilmayman Yo'q, nima ey. bo'lgan unga. A, O, jamoat poylasangiz ishlariga ham bo'ladi. aralashgani ham yo'q. Ha, hech nima qilgan. Tojon qani, Tojon yo'q. Yo'qotib qo'yibdim. Yo'qotgan тупой. Sotgan to'g'riroq, yo'qotdim dedi menga, sotgan o'yinga tikkan tojini. Ketdi. Mayli Ey. bo'lmasam. Ey. Sekinroq. Ya, yomon tushdim, oyog'im yomon. Ah, mayli. Tushing pastga asta. Ehtiyot bo'ling, mana bular chirigan, sinib ketmasin. Uy, sindirib. Voy. Sinib Sindirib ketdi. Qanday chiqamiz endi? Bittasi sinib ketdi. Qo'y, Ey, bo'lmaydi mayli, endi nima bular. bo'lsa ham. Ishlatib bo'lmaydi. Shag'is bu yerda ham buzamizmi? Qo'ying. Buzing, Bu yerda ham man buzamizmi? tepaga qarayman. Buzing. Ha, man tepadan qarayman. Nimaga man siz buzing Bor. ichmang. Man ko'r Ha. boy chiqdi. Yana man nima chiqishimni bilmayman u man. Mayli. Obunachilar like bosib qo'ysanglar bo'ldi. Hop. Qani? Voy! Yordam! Voy! Voy, Voy, yonib qiling, ketyapman ey. Yordam, suvingiz bormi? Chiqing tez suvga. Ha, suv topamiz tez. Mana bunday qilib chiqing, mana bunday. Op, oppa, op, oppa, mana shu blokka sakrab, mana shunday qilib. Mana suv bor. Voy, Mana bu suvni voy, tez chiqib bo'lmayapti. Ah. Voy. Oh, bu. Voh. Uy. Yaxshimisiz? Ha, Qanday yaxshi. bu yoqda lava bo'lishi mumkin? Chu, man kim qo'ygan Bilmadim, buni? kim qo'ygan bo'lsa ham, Sen manimcha siz o'ldirmoqchiman. qo'ymagansiz-mi? Juda shubhali ko'rinyapti. Qo'ymayman. Yo'q, ey, Uyim buzilganda ham siz ana o'sha yerda edingiz. Mana bu yerda ham juda sizni anaqangiz bor. Yo, просто man tushmaganimning sababi, yo'q, man просто tushmaganimning sababi yana shunaqa TNTlar chiqmasin deb tushmadim, bilmadim, lekin omadim kelib qoldi, lavaga tushib ketmaganim. Mayli, bundan ham anaqa chiqsa kerak, bo'ling endi, buni siz buzasiz. Yo, man nima qilaman? O, o, voy! Давай, Voy, oyog'im. buzing. Bo'ling tez tez. Lekin o'zi tushib buzavering, man tepadan qarab turaman, siz qutqaraman yana. Yo, bu safar давай, давай, давай. Mayli, o'zi bilasiz. Ta, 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 ta. Nima bu? Voy, voy barakat. Yo'qoling, yo'qoling. Voy! Voy, Voy, chiqolmayapman. Voy, Voy barakat. Voy, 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 voy. Voy barakat. Voy, voy. Nimaga doim sizga kelganda shunaqa bo'ladi? Voy, voy, Oling bularni. Oling. Voy. Mayli, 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 mayli. Voy, asta menga qolma. Pastda. Voy. Ush, oling, mer kelib qolmasin, oling, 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 oling. Voy, Mer ovozi ko'rsa eshitilyapti lekin. Hammasini. Yo'q, ey, hozir ko'rsa Mayli, anavi mayli, mayli, pullar mayli. hammasini anavi qiladi, nima edi? Nima pullar, ey? Ishlatadi. Shag'is bilan siz qo'ymagansiz-mi? O'yinga. Juda g'alati Yo'q, ko'rinyapti. menga buncha pul yo'q-ku. Hozir men kelaman, tezroq tepaga chiqayda. Voy. Mer bormi yo'qmi tekshirib olay. Hop, narsalar qolmadi. Hop, bitta qolibdi. Mayli, endi biz ham tepaga chiqib ko'raylik. Hop. Hop. Так, qayerni buzamiz endi? Mana bu yerni buzib. Hop. Hop. Ay, palakat. Oh, mana bo'ldi. Hop, sakraymiz. Voy. Chiqdim. Niko, mer o'tib ketdi. Voy. Bir bu yerda Ey, nima qilyapsanlar? Va bu yerda hech narsa bo'lmadi, shaqasi ketdi. Orqangga qarang. Biz TNTlar yoshirib turay. Xullas, mer bu yerda xavfli TNTlar topildi. Shularni biz ana qilib politsiya chaqirmoqchi bo'lib turdik endi shaqas. Xavfsizlantirib. Ha, xavfsizlantirib, mana tashqariga o'zi sizni uyingiz oldiga qo'ymoqchi edik. Keyin, voy, keyin shunaqa qildikda. Ha. Nima qo'lingdagi olmosmi? Qaysi? Man, oy, yo'q, yo'q, bu nima? Nima bu shaqas? Nima bular? Nima bu? A? Yo'q, bu anavi bu o'yinchoq, shunchaki o'yinchoq. Ha, o'yinchoq ekan, ha. Siz bemalol anaqangizga boravering, biz yaxshi o'tiribmiz, zo'rmiz biz. Hozir mana politsiya keladi, yaxshi. Ha, qaralari yo'qmi? Чё-то ishonmay turibman-da. Bemalol, bemalol. Bu yerni kim qurganini ham bilmaymiz. Bari Xullas. Tushunmadim. Siz nima u tashqari chiqdingiz? Bir haftadan beri tashqari chiqmay turdingiz. Kompyuter o'ynab, tushunmadim. Ha, Wi-Fi texga o'chib qoldi, kirdim. nima bo'ldi? KSda 5 marta yutqizdim. Va jahl qilyapsizmi shunga? Mana TNTlar bor, u portlatib oling qishloqda. Ey, Ey, Ey. осуждаю. Ha, mer Ey. Xullas, kelim yo'qqa. Voy, og'ir ekan. Voy, palakat. Voy, nima Qo'y. ushlayapsan? Qo'yib yubor. Keyin Mer, qo'yib yuboraman. To'xtang, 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 to'xtang. Merni mana shu qamab qo'ying-da, bir ikki kun kompyuter o'ynamasin deb borib. Qamoq bunga. Va. Qamoq, ha, ey, вообще. Voy, qo'yib yubor. O'zidan Mana, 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 mana. Bo'ldi, mer. To'xtang. Voy. Mer, hamma narsani yopib qo'yamiz, hamma joyda chiqa olmaysiz. Obunachilar ozgina qoldi. Sal bo'lganda Yopib qo'lga qo'ydim, tushardik. hamma joyda. Ha, voy, yaxshi. Ay, ertaga man chiqib olay, kunlaringni ko'rsataman san ikkalangni. A, Mer, hech narsa bu bo'lmadi, mer. Obunachilar, xullas, ko'rdinglar nima bo'lganini. Merni ham bir nima qilib anaqa qilib yubordik. Mana bu boyliklarni qarang, shaxs endi bilan nima qilamiz? Bilmayman, Ha. bor, mazza qilib sachib. Xullas, qochyapman. o'sha kompyuter olamiz, yana bir balolar, nimadirlar uylar qurarmiz. Bu anaqalarni keyingi videolarda ko'rishinglar mumkin. Videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin. Hammaga xayr.